Sparklardan devam etken holda 2020 yıl işlep çıkarılgan ikinci pozisyon. Bu fergen ha? Uzun. Hayır gel fiyatım bugün. Uzun kıyam ama bunu. Sen sürtü kıyam ama bunu. Peki toza ama yolu. Sıraşın işin arası yok mu? Yok yok. Udar yiyin hakeni geçiyor. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari hamda aziz yurtdoshlar. Hozirgi videomiz 14 noyabr sanasi bilan Qarshi mashina bozoridan Spark narxlari bo'ladi. Do'stlar, kanalda yangi mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Podpisatsiya tugmachasini bir marta bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz va biz videolarimizni o'tkazmasdan tomosha qilib borasiz. Ko'p gapirib o'tirmaymiz. Ekranga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Qani unda videoga ketdik. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. 2011 yıl ishlab chiqarilgan oq rangda Spark avtomobil. Birinchi pozitsiyami, ikkimi? Birinchi pozitsiyasi bu. 2011. Motorlar kichkina motordan koreyski motor. 5 kondisioner, rulo gidravlika. Gaz yo'qmi? Gaz yo'q. Gaz qo'yilmagan. Qancha bo'ldi probeg? 113. Bu ochilganmi yo? Motor ochilmagan. 113 ming yurgan. Bir qo'la mashina. Egalaridan, ha, xudo xolasa. Mashina egalaridan. Dehqonchilik. Narxini ish bilan aka, eng qizig'i. 55 deyapti, sotilishadi. 55 kammi bor ekan 55. Dehqonniki bo'lsa ham. Kraska qayerga bor? Tozami? Kraska top toza. Ochiqmi bagaj aka, ko'ramiz. Bo'ldi. Birinchi pozitsiyada mana undan bilishlaringiz kerak. O'zing bosing. Yo, bo'ldi mana. Mana zapuskalari. Tushmaganmi? Tushgan, bola nomiga yozilgan. Radnoya zapuska. ۵۵ کم بار دادست قنچه قل ده بازاره که؟ ۵۵ تیپاس ۵۵ میلان تیپاس سورن ۵۵ توزیه که ایتمنم نقطه برای بس ۵۰ که کنگلیز بارا با مازم وران بارتر چی؟ نقد نقد که تلفن رقم ایز؟ 91 455 455 98-09 تلفن قلب ساده اولاش بولش لرزم که فقط نقد دیگه خب نه بطا اگه سپرگ هفته همه بیلیم از ارتاله 2016 چیل اشلاب چکارلگن اکنچ پاژیسه ها با؟ اکنچ پاژیسه 2016 رابیک 87 میم بگنه گن مطارلا اچولمه گنه Katta motordan 1.25'lik kondisioner, ABS sistemi var, hidravlika rul, gaz qo'yilmagan. Xo'p, gazli qo'yilmagan. Kraskasi qayerga aka? Toza, kraska top toza. Maşallah, şimdi matır bulacağım diyeyim bana. Nar kaç şey yani ki? 70 mi durum mu zaten? 70 milyon kâmi bu. Bazar dengeli kaç şey soruyordu ki? 63 milyon. 63 milyon gibi bir maddeyiz. 63'te az rak koysa gider de. Hop, 63 tepas savdası var. Varan barter ki? Kredit var. Bank bilan. Bank. Bank or Cheriz bank bilan chiqishi mumkin. Telefon raqamingiz? 97-lik 316 0031 telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Bitta mashina yorib ketgan ekan. Xo'p. Bitta yo'q dasmo.
Sparkla qatordan davom qilaveramiz. 2012-yil birinchi pozitsiyada oq rangli Spark avtomobil. Kraska toza. Qayerga? Kirlachasiga bosgan. Mana shunga. Oldi kirlar bor, yana bormi bir joy? Yo'q, boshqa joy yo'q. Metan bor dedingiz-a? Metan bor. 19 metan. 2019 metan qo'yilgan. Kichkina motordan koreyskiy motor. Ko'rsatavering. Rulga gidravlik. Yo'q dedi. Oyoqtayiga rezina tashalgan, lelonim qilingan yo'q, gaz akkumulyatori bu yerda. Mana nima ekan? A, odammi deb o'yladim. Oyni chiratganlar ruchnoy. Mesrovga birinchi pozitsiya mashina. Metan tayyorman, ko'rib turganlaringizdek, 2019 qo'yilgan. Bulupna dur dur ketan emas-ku. Bu otinda ketdi. Qutasi bor. Qada qancha bor. Otini qadan ketib ketib ketdi. Qasiqqa nimadir tikkan. Qanchaga narxiga? 60 million kam bor-a? Qanchaga bermadingiz zangalarga? 53 qildi bermadingiz. 53 ga foydasi bormi yo'q qaytsa? Ko'ramiz. O'ylab ko'rasiz. Varant barterchaki? Yo'q. Naqd faqat. Naqd bo'lsa ham. Telefon raqamingiz? 99. 99lik 660 2536. Mana shu raqamga bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Bu yerga nimadir tekkan ekanda. Manzil qayerda? Masina gunda deysiz. Kosonda mashinasi. Sparklardan davom etgan holda 2020-yil ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya. İkinci pozitsiyada ishlab chiqqan. İkinci pozitsiya mashina. 2020 tepalarga relilar ham bor. Oldi abisovkalar bu zavodga qo'ygansiz. Qo'yilgan bu. Chiroyli qo'y yarashganini qaraymiz. Kraska toza. Salondan qanday chiqqanmiz ushtirishtir. Probek qancha bo'ladi aka? 24 ming probek. Konditsioner ABS ham rulla gidravlika, mashina mexanik korobka. Mejgarlari bor. 2020 ekan Qo'shbek. Monitorlar bor. Ha? 90 aka. Oqtagi rezinlar mana bunda yaxshi chexlovdan kiydirilgan, barimiz tayyor. Probeg 24 ming. Mejgar pultlari. Orqa faralar Mercedes faralarga almashtirilgan. Tepalariga spoilerlar bo'ltilgan. Zadni vid kamera. Televizorni qo'yib yubordi qo'shiqdan. Bitta qismini. Gaz umuman qo'yilmagan. Benzin. Narx qancha dedingiz aka? 90. 90 million. Bozor qancha so'ra? 85 deyapti. 85. 85 ga berganingiz yo'q-a bo'lmasam. 85 ga berilmagan 90 kami bu. Telefon raqamingizni aytasizmi aka? 90. 90lik 868 98 83. Bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Qarshi shahari 5 kendi mashinasi ekan. 2013-yil ishlab chiqarilgan qora rangi. Qora bu? Qora rangda Spark avtomobil. Hozir quyoshga sal teskari turibmiz. Mashinaning nomerlari ko'rinmasin dedi egalar, shuning uchun nomer ko'rsatmaymiz, to'g'ri tushunasizlar. Metan bor. Yangi balon konditsioner. Metan tayyor mashina. Motor qilindi. 4 ta yangi balon. Yangi qilingan. Metan, konditsioner, hamma yog'i bor. Qachon qildingiz? Bir 15 kuncha bo'lib qoldi. Motor qilingani 15 kun bo'ldi. Qancha yurdingiz aka? 160 dan o'tdi. 160 dan o'tdi men metan. 3-chi pakalangni ABS system, gidravlikalar bor. 3-chi pozitsiya. Mashina 3-chi pozitsiya. Abisovkalarda ham anonimdan qo'yib qo'ygan. Nomer ko'rsatmay o'tib ketamiz.
Kraska toza? Mana hech nima, o'zi bilinib turibdi. Sal qir bo'lgan. Ha, shu eshikka. Eshikka. Faqat shu taraf qirilgan yo bo'lgan-a bo'lmasa? Bo'lmagan, o'zi mana qarab turibdi. Ha, qirilgan, shu turishi bu. Boshqa hech qanday nimasi yo'q. Orqa tomoniga ham sal ketmacha bo'lgan. Ha. Tak, mana bu Mercedes faralar qo'yilgan, orqa oynalar qoraytirilgan. Bagajni ochsak, nomer tepaga chiqib ketadi, ko'rinmay. Mana. Bu bagaj qamidi? Qayerga dedingiz, orqa taraf? Yo'q, yo'q, mana xonaga. Buferga, ha? O'zim qayerga gap aytdim bo'lgan. Ha. O'zim qilganman buni, sal surtib qo'yganman mana bu. Tak, toza hamma yog'i. Sirashni hech narsa yo'q mana. Yo'q, udar yemaganiga javob. Javob. Shaffof temir metan. 13. Salon ichki qismi. 3-chi pozitsiya mashina. Tepalari, relilari ham tayyor. Narx qancha ekan aka? 62 million kam bor. Qancha bermadingiz? 55 ga bermadim. 55 millionga berilmagan. Naqd deb bermadingiz-a dangali? Naqd deb. Hoz bozordan qaytsa foydasi bormi shu naqdga berasizmi? Yo'q. 55 ni ustiga ketadi bo'lmasa. Ha, 55 ni ko'ngil olmish aka. Ko'nglingiz oxiri 60. Telefon raqamingiz? 33. 33lik. Bor, bor. 33lik kod bilan 361. 361. 61. 61. 61. 3 ta 61 bo'lib ketdim deyman, ha. Nomer chiroyli qilib yozib qo'yamiz, telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. 2019-yil ishlab chiqarilgan oq rangda Spark avtomobil, tepalariga relilari ham bor. Dehqoncha qilib aytganda shoxlari. Kraska top toza 2019. İkinci pozitsiyasimi bu? Mashina ikinci pozitsiya. Katta motordan, biri 25. Konditsionerlar bor, ABS sistema, gidravlika. Gaz qo'yilmagan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka, charchamasmi? Qo'yaylik. Mana, aka, bemalol. Rahmat videolaringiz uchun. Jon sog' bo'lsin. Xizmatdamiz, aka, bemalol. Rahmat aka, ko'rayli videolaringiz. Jahongirmizmi? Ha, Jahongiroz. Zo'rmisiz aka? Rahmat aka, zo'rsiz. Mayli aka, sog' bo'ling, mana. Kraska toza. Probek qancha bo'ldi aka? 81. O'zini yurgan. 81 mi? 80. 80 ming yurgan mashina. Chexolda kiydirilgan, oyoqdagi rezinlar bor. Savdo konvertda video qo'yinglar. Ha, savdoni doppida qilib beringlar deyapti ko'pchilik. Doppida qilib kamera aytmaydi-da ko'pchilik. Kelaversin, telefon qilaversin aytamiz debdi-ku. Bular. Qancha dedingiz aka narxi? 80 savdosi. 80 million kami bor. Qanchaga bermadingiz? Hamma har xil qilar. 75 ham so'rayapti, 70 ham so'raydi. Savdo qilmang. 75 naqd deb berasmi o'zi? O'tsa beraman. 75 ustiga ketadi-da bo'lmasam. Variant barterchi aka? Yo, variant emas, naqd ustiga. Naqdga savdo faqat. Telefon raqamingiz aka? 90lik 870 7907 telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan oq rangda Matiz avtomobil o'rtoqlar. Pollux bu, ikkita old eshik siklopodom elektronika, orqa eshiklar ruchnoy, misrovka bilan qo'ldan ko'tariladi. Gaz pas yo'qmi? Yo'q. 50 qancha dedingiz? 51 ming. 51 ming. Halol yurgan 51 ming. Egasini aytishi bo'yicha faqat darasi mingan ekan. Uyoq bu yoqqa uy ro'zg'origa. Turgan mashina ekan atak. Ko'p yurgan yo'q. Halol yurgan mana. 51553. Oyoqdagi rezin polik chexol hamma yoq qilingan mashinaga. Tepalariga shoh shoh deb ketaylik dehqonchasiga.
motor kısmı 3 porsiyon motor bular. Bez 4 porsiyon bular bu 3 porsiyon lagi. Rulla gidravlike, kondisyonerler var. Expert variant tabi. Akümülatör hem yangi. Kraskası yok diye yaptı gelse hiç gayrı kraska bulmayan radnoy motion. Tek kısmı. Narxi 39.5 kami bor. Ha? 37 ga berganingiz yo'q. 39.5 milliondan o'tib berilar, 37 millionga berilmagan o'rtoqlar. Variant barter bor-a? Variant 1 oy 1.5 oyga pul yetmaganiga kutishga, ha, bo'lmasa. Telefon raqamingiz 97lik 677 26 97. Mana shu nomerlarga bemalol telefon qilib sadolashib olishlaringiz mumkin. Matiz so'raganlar uchun toza yaxshi matizlardan.